Xo'sh, mana bu kishiga birinchi navbatda hozir hijoma qildik. Hijoma barmoqlaridan ya'ni sovurgan, ko'rib turibsiz, shishib turibdi. Xo'p, va asab sistemani ko'ryapsiz, qo'llar qancha qaltiryapti. Mana shu qaltiroq holatlar uchun uni o'zini maxsus nuqtalaridan qon olamiz, maxsus ignalari bilan. Ko'p emas, bir tomchi chiqsa ham bo'ldi. Faqat maxsus nuqtalardan olinishi kerak. Shifolikda biz esa sababchimiz. Podpiskalarga esdan chiqmasin. Xo'p, kuzatib borishda davom etinglar. Xo'p, mana aziz do'stlar, mana akamizni qo'llaridan hijoma qildik. Sababi shamollashni o'tkazganlar. Qayerda? Germaniya dedingizmi? Ha, bu Germaniya, mana bu Rossiya o'lkalarida yurib, mana shamollashni o'tkazgan. Shunday. Mana bu yerda qanday bir hijoma qilishdi. Xudoga shukr, Allohga shukr, mana ancha yaxshiman. Bu hammasi shu shamollashdan kelib chiqqan ekan. Xuddi shunday. Men shuni tavsiya qilaman, shu yerga kelishingizda mana bunday hijomalar olib, mana buni dori darmonsiz tabiiy holatda davolaydilar. Shunday. Dori darmonimiz ham bor, qanaqa? Faqat giyohlar, tabiiy. Hozir ko'rsatishimiz ham mumkin. Mana hozir men ko'rsataman. Bu tabiiy giyohlar. Hammasi tabiiy. Lishniy ximikat, boshqa narsalarsiz, xudo xolasa, shifolikdan biz aytsak sababchimiz. Bu kishi endi mana bu hijomani oldilar. Keyinchalik mana bizning muolajamizda, ya'ni tabiiy giyohlardan dasturimiz bor, detoks programmamiz. Xudo xolasa kelib o'shani olib ketaman degan niyatda hozir hijomani oldilar, xudo xolasa. Xo'p, podpiskalar esdan chiqmasin, yaqinlarga ulashib qo'yinglar. Bunaqa holat hamma ko'pchilik insonlarda bor, faqat joyini bilishmaydi. Xo'p, tavsiya bersak bo'ladimi, Mojaka? Albatta. Kelinglar, davolaninglar. Yaxshi.